Kime kim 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 Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, bizni sevimli teletomoshabinlarimiz. Yakshanba oqshomi va har doimgidek ekranlaringizda kim ekan teleshousi. Assalomu alaykum azizlar. Artistlar deb biz qanday insonlarga qarata aytsak to'g'ri bo'ladi deb o'ylaysiz? Sahnada rol ijro etadigan aktyorlargami yoki hayotda rol ijro etib yuradigan oddiy insonlargami? Shunday insonlarni ko'rib kelibsiz. Yo'q. Qani gapiring. Bilasizmi, hayotda shunday insonlar borki, Alisher Uzoqovga o'xshab. Kim yozib berdi tekstni? O'zim yozdim. Bilinib turibdi. Bugungi sahnaga chiqadigan ijodkorlarimiz esa yozib ketdi shahzodam. Gapirtirgani qo'ymaydi. Ko'rdingizmi, Muhammad Saka? Gapiring, men indamayman. Butun oxirgacha gapiraman. Ko'rolmaydi meni, ko'rolmaydi. Yo'q, gapirsam qo'ymaydi, gapirmasam ham qo'ymaydi. Men she'rni ham anaqa yozib kelgansiz deb o'yladim. Niqob, niqobning astida u niqobning astida men esa sevganim u degan she'r yozib keldingiz deb o'yladim. Boshladikmi? Boshlang, ayting, gapiring, men gapiring. Marhamat, endi juri a'zolarimizni tanishtirib o'tamiz. Birinchi jurilarimizdan va fidoi juri a'zolarimizdan biri ajoyib kino va teatr aktyori Muhammad Iso Abdulxairov. Navbatdagi ajoyib, betakror inson, ham kinoaktrisa, ham ajoyib professional teleboshlovchi Nigora Karimboyeva. Men uchinchisini ham e'lon qilib qo'ya beraman. Serqirra ijodkor. Avvalgi loyihalarimizda ham ular niqob ostida ishtirok etdilar. Ajoyib kinorejissyor va iste'dodli aktyor va so'z ustasi Sanjar Shodiyev. Gapirsangiz bo'ladi. Rahmat, Shahzoda, rahmat. Ruxsat berdilar gapirishimga. Yana 4-chi bizni hurmatli hakamlarimizdan biri bor edi. Borlar, hali ham yetib kelsalar, hozir ularni ham tanishtiramiz. 4-chi hakamimiz esa hozircha sir. Kim ekan? O'ylab turamiz kim ekan. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Sanmi Jenshen savdo belgisi. Agarda tayyor bo'lsangiz, birinchi sahna ko'rinishini boshlaymiz va u sahna ko'rinishining pul miqdori qancha, Shahzoda, gapiring endi. Endi siz nuqul pulni tejagansiz. Menimcha shu 800 ming so'm yoki 600 ming so'm bo'lsa kerakda. 1.5 million so'm deb baholandi birinchi sahna ko'rinishi va mana shu sahnaga sevimli telekanalni pavilyoniga joylashgan mana bejirim sahnamizga birinchi chiqadigan mashhur san'atkor kim ekan, tomosha qilamiz. Malı da sen koyacağım az mı? Çünkü ben bilmeymen. Ümide kalmaz mı? Ümide kal. Hayalimi tortar o'ziga. Ko'zga yaqin o'zi. Ishonay men qaysi so'ziga. Ko'pdir shirin so'zi. Yeah.
Aşırlaşır lakin, toş ne aşırlaşı bu? Toş ne koç kışı? Min kim bana ait, min kim bana ait. Sevgi de şahman mı ya, gedaman mı? Umide hanmak mı? Min kim bana ait, min kim bana ait. Sen uçun sevgilin ya, dostin man mı ait? Yep. Osmondagi oydan sozlama, sadag'an men ketay. Men turib o'zgani ko'zlama, yarim baxtning itay. Ay, yoring bo'laman dedi, soring bo'laman dedi. Sen Dilpizapa. Dilpizarakimova masmo? Dilpizarakimova. Ovasan temperlar. Ara qiliqlar keladi qili. Yaxshi bo'laman dedi senlar. Qolaman dedi darding. Qolaman dedi u. Toplis qoravat qare. Toplis qanaqadir. Men kimman ay? Oq, oq. Sevgida shahman mi yo gedoman mi ay? Men kimman ay? Ready for me, ready for them, but them ready for me. Penemana man, penemana top, penemana man, I'm there. Come on now, everybody move, everybody show it for me. I wanna tell you how we used to rest. Put your hands up, jumping higher, mixing the dance floor, make it with the best. Ready for them, but them ready for me now. Min kim manay, min kim manay. Sevgida shahman mı ya, gedaman mı ay? Min kim manay, min kim manay. Sen uçun sevgilin ya, dostin. Kimman ay, min kimman ay. Sevgide şahman mı ya, gedaman mı ay. Min kimman ay. Ruhsana mı aslında? Ruhsana, koyu balona mı ama? Dinman mı ay. Bravo! Güldürəs qarsaklaringiz bo'lsin azizlar. Anor Mali tomonidan mana shunday liboslar taqdim etildi. Tashakkurlarimiz bildirib qolamiz. Bizga har safar mana shunday eksklyuziv, noodatiy kostyumlarni taqdim etib kelishmoqda. Nimagadir hamkasbim ko'rinmayaptilar? Shahzoda ne bugun o'zingizga borib ko'rsatdingiz? Endi hamkasbim Alisher Uzoqov oxirgi vaqtlarda qarib qolganlariga unchalik gapga chechang bo'lmay qoptilar. Ha, gaplari to'g'ri kelib, yaxshi bo'pti o'zi. Qo'ying, bitta o'zingiz olib boravering, tezroq yopish kerak ko'rsatuvni. To'g'ri aytasiz. Alisher, nima deb o'ylaysiz? Kim niqob ostida? Siz juri a'zosisiz. Keling, bir ortada men ishtirokchi bilan gaplashaylik, bir savollar beraylik ularga, bir savollarimiz bor. Siz yangi odamsiz, jurida, marhamat. Siz kim deb tasavvur qilyapsiz? Men erkak kishi deb o'ylayapman. G'irrom, agarda Alisher Uzoqov juri a'zosi bo'lib hozir sizlar g'olib bo'lsangiz, g'irrom bo'ladi. Hozir ikkalangiz qaysidan to'psiz kerak? Dilfuza Rahimova deb o'ylayapman. Kim? Dilfuza Rahimova. Dilfuza Rahimova. Umida xonam keldi. Umida xonga ham nimadir o'xshadi qaysidir joylari. Umida xon emas deysizmi? Kim deb o'ylaysiz? Umida xon emas. Dilfuza Rahimova yaxshi variant bo'ldi, lekin Ruxshona ham emas. Bir savollar beraylik o'zlariga, bir qindirib savol beramiz. Xo'p, siz teatral institutda o'qiganmisiz, konservatoriyadami? Og'iz qatdi o'zi. Nima konservatoriyada? Konservatoriyada, to'g'rimi? Glerda. Konservatoriyada o'qigan bo'lsa, demak xonandalar. Xo'sh. Xonandalar. Kinolarda ham o'ynaganmisiz? Kinolarda ham suratga tushgan ekan.
Umidaxon mi? Yo'q, o'ynamagan la. Voy, men mabdi o'tiraversa sizlarga. Yo'q, o'yna. O'ynamagan ekan. Umidaga kirib o'ynagan. Sizlarga qovurib olish kerak. Qarang, qarang. Umidaga kela qoling tezroq. Kinoda o'ynamagan, shundaychi. Yo, kinoda o'ynagan? Kinoda o'ynamaganmi, o'ynaganmi? O'ynagan ekan. Estrada san'atiga kirib kelganingizga necha yil bo'ldi? 60 yil. Qancha, qancha? 15 yil. 15 yil. Million asalim kerak. Kelganlariga 15 yil bo'pti. To'g'risini aytsam, agar hozir millionga yetib kelmaganda, men yana bir marta millionni chiqarishdi-yu deb turuvdim. Balkim, balkim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yo'q, yo'q, chiqsin-yo. Tak, demak, menga hozir faqatgina Umidaxon kelyapti. Faqatgina. Millionga yetib keldingizmi? Kim deb o'ylaysiz, millionga? Kim deb o'ylaysiz? Bitta deb top qo'yinglar hozir. Kim? Sizda sluh, sluh, millionga. Konservatoriyada o'qigansiz. 15 yil bo'pti san'atga kelganlaringiz. Orasida top qo'ysam, millionga. Biz bir-birimizni taniymizmi? Albatta taniysizlar. Ishlaganmi biz? Endi bu inson men uchun shu yerda o'tirgan hamma bilan ishlagan. Umidaxon, men bitta savol beraman, ochig'ini aytaman. Xotinim o'ynaganmisiz deng? Yo'q, haqiqatni gapiradilar. Yo'q. O'zi a. Isokaning xotinini o'ynaganmisiz? Yo'q, kinoda o'ynamaganman dedilar-ku. Xo'sh, demak, niqob ostidagi inson kim? Toping. Umidaxon o'zi kinoda o'ynaganda, u tanimas, kinoda o'ynagan bo'lardi. Demak, variantlar sizlarda yaxshi-yaxshi variantlar bo'ldi, ochig'ini aytaman. Yomon variantlar bo'lmadi. Mantiqan, boshqa tiqan anaqa bo'ldi. Alisher, Alisher Shahzoda, bittalarimiz bor. Milena uchun bir kuplet yana bir bor eshittirsak mayli. Bir kuplet emas, ozginagina. Osmon deydi kunsiz kulmayman. Yulduz kerak tunga. Hadiydan qo'y. Kimmanmi? Da? Bo'ldi, biz topib qo'ydik. Dilnoza Ismiyaminova. Milena, Milena topdi. Dilnoza Ismiyaminova. Dilnoza Ismiyaminova. Yoki Umidaxon, yoki Dilnoza. Umidaxon emas, lekin 1.5 million so'm deb baholangan birinchi sahna ko'rinishimizning pul miqdori va bizning hurmatli hakamlarimiz anchagina kelishuv, tortishuvlardan, bahslardan so'ng mana shu niqob ostidagi mashhur inson kim ekan degan savolga nima deymiz, Isoka? Da. Ayt. Dilnoza Ismiyaminova. Dilnoza Ismiyaminova deya javob berishdi va bu haqiqatdan ham shundaymi yoki yo'qmi hozir bilib olamiz. Niqob nechadigan payt keldi, do'stlar. Hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ayyomlar muborak bo'lsin. Rahmat. Juda ham qiynaldim, to'g'risi. Studiyada shunaqa kuldimki, hayotimda bunaqa xursand bo'lmagan. Men Alisherga rahmat aytaman dedim. Lekin juda ham qiynaldim. To'g'risini ayting, kimga o'xshatmoqchi bo'ldingiz? Sayyora Qoziyevaga ovozni. Azgina, azgina qanaqadir yo'nalishini ko'p nolala qilishga harakat qilmadim. Yo'q edi, to'g'risi. Biz topa olmadik. To'g'ri. Lekin bu qo'shiqni topishadi deb o'ylagandim. Men bu temir reshtib hech qachon yulduz Turdiyeva demasdim. Kim manay? O'zgarmagan, o'zlari shunaqa deb aytdilar. Yulduzxon Qoyil. Malachina. Ijodingizga ijod, omad tilaymiz. Chunki chindan ham Yulduz Turdiyeva degan variant bizda bo'lmadi. Sizning ovozingiz qanaqa cho'qqilarga chiqishini bilamiz, lekin o'xshatishda ham o'xshatishni shunday opsiz. Zo'r. Mana Yulduzxon. Aktyorlik mahorati bor. Endi kinoda o'ynasam bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Har qalay tom sovg'aga kelmabsiz. Ha-ha. 1.5 million g'olibasi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, xush ovoz xonanda, jonli ovoz sohibasi Yulduzxonim Turdiyeva. Uhu!
Beter böyleyle. Milena Hanım keç kalıp şaşıp gelgeliklere menge kol geldi. Elbette. Testi şuna keç kalıp durayım. Testi şuna kadaşıp durayım. Hürmetli teletamaşabiler, sevimli telekanalıda kim ekan loyihası devam et yaptı. 1,200,000 som diye baholanmoqda. Keyingi sahne ko'rinishi ve diqqatimizni sahnaga qaratamiz. Qani, kim ekan Shahzoda? Erkem menge nazlanıp yürüşlerin yıkadı. Gülday açılıp yayra gülüşlerin yıkadı. Kızın kuyaş mı ay mı? Baksam kamaşar kuzlar cilovlanıp Koşkısı yoksam yaptı. Duruşların yok adı. Kavmetin yavaş Tasadduk desem canım Erkelenip leblerin Buruşların yok adı Kaynap taşıp yüreğim Bir bolsak mağar etsem Yamansız dip çekem gör Uruşların yok adı Dengi gosta olma olsa Ali Cere Gege, otobayı bari Aşollası mı akışıyorum Alişir? Erken menge nazlanıp Yürüşlerin yok adı Açılıp yayra Gülüşlerin yok adı Kim edu dip gavva Kılıçların yok adı Azıb kok bedir yakın çadı Hayaller Sürüşlerin yok adı Erken menge nozlanır Yok adı Gülday açılıp yayra Gülüşlerin yok adı Gülüşlerin yok adı Yürüşlerin yok adı Bravo! Güldürüz karsaklarınız olsun azizler. Anor Mali tomonidan mana shunday liboslar taqdim etildi. Keling o'tirib oling. O'tirib oling. Keling, o'tirib oling, charchab qolasiz. Shu aktyorlardan bittasida bu. Ay maqliqcha oting nima? Qanchalik bu haqiqatga yaqin? O'zi aktyormi? Maqliqcha. O'zlaridan so'raylik. Siz aktyormisiz? Ha, ha. Ashulasmasizmi? Qaysi teatrda ishlaysiz? Yo, bunaqa savollar berilmaydi-da endi. Bu qanaqasiga bu? Qaysi teatrda ishlaysizmish? Endi Alisher borgan sari birga qiynayapsizlar bizni. Ishoq akam bilan men bilan kinoda o'ynaganmisiz? Shu ikkita chetdagi bilan ko'p ishlaganman deyaptilar. Ana, sizlar topinglar. Ha. Hatto ki shunaqami? Shunaqa mahoratingiz ham bormi sizni?
Bo'lishi mumkin. Nechinchi yillar bunaqa holat ro'y bergan? Muhammad Iso akam bilan, Sanjar Shodiyev bilan. Ma'mur emasmi? Xolmedov? Ma'mur Xolmedovmi? Shahzoda, bering menga shu mikrofonni, je o'yinchoq bordingiz shun. Meni klipimda rol ijro etganmilar? Milena xonni kliplarida siz suratga tushganmisiz? Yo'q. Ne xappa bo'lib qovas? Lekin ma'mur degan variant ham yaqinroq. Sanjar Shodiyev hamda Muhammad Iso Abdulxairov bilan birgalikda ko'p ijod qilgan ekan. Ayting, soki. Voy, kim yo'q sotib o'ylar. Qolgan juri a'zolari bo'lib o'tirmiz, deb fikr ham chiqmayapti. Nimaga shunaqa bo'lyapti? Hayronman, nega? Turing. Marhamat. Turing. Oy. Yoshlari 30 dan pastdami yo'q, tepadami? Tepada. Tepada? Da. Tepada ekan. Teatralnida o'qigansiz, to'g'rimi? Katta bola bo'lib qoldingmi sanam, to'g'rimi? Bu mahluq ham menimcha uylanganlar, bola chaqali bo'lib ketganlar adashmasam. Endi 30 yoshdan kattaman deganlariga ishlariga qaraganda. Alisher Otaboyev emas. Bor oilali. Menga ham keldi Alisher aka Otaboyev. Menga ham keldi. Alisher Otaboyevga o'xshab ketdi-da hozir. Aytinglar, bitta yordam beraman. Ha, yo'q, bo'ldi, indamang. Yordam beryapman. Yo'q, bo'ldi, nimaga hozir bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Hammasi joyida, hammasi joyida. Umuman yordam bermayapsiz. Bizlarni boshqa ko'rsatuvlarni alamini bizdan olmang. O'tgan yil hammasini topib qo'yishgan. Bobojon. Ha, Sabr milliy teatridagi. Otajonovmi? Otajonov. Otajonov bo'lsa, meni kursdoshim gapirgan bo'lardi. Ha, bizani aytdi. Sotib qo'yatdi, chunki sizda aytsa hozir. Yo'q, endi baribir. Yo, Sabr, endi nima qilaylik shuni? Eshitgan. Ha? Shahzoda nima demoqchi edingiz? Hech narsa demoqchi emas. Bo'ldi, Shahzoda. Alisher 30 dan oshgan aktyor siz, Iso akam, Sanjar aka hamma. Hatto kim, mayli mana Shahzoda eting. Ha? Bo'ladimi? Mana shu. O'lib qoladi hozir. Mana shu maxluq bilan bitta filmda rol ijro etganman. Ana bo'ldi. Shahzo bo'ldi, etdingiz, bo'ldi. Sohibjamol va maxluq. O'. Qani sohibjamol berdi? Anamasmi? Aytsam, shiroqda o'ynagansizlar-ku. Maxluq va undan-da maxluq degan filmda suratga tushdi. Siz jim bo'lgansiz. Asqarmi? Ha. Asqar. Maxluq qo'rqib ketgan maxluq. Demak, bo'ldi. Javob. Asqar. Asqar keldi. Asqar Hikmatov. Bo'lishi mumkin Asqar Hikmatov ham. Demak, javobingiz Asqar. Hatto muxlislar ham mana hozir rasmiy qarsak chalib yuborishdi. Demak, mana shu maxluq kim? Kim ekan? Hozir Milena mana sinimiz aytdilar. Asqar Hikmatovga ko'proq ishtiyoqman dedilar. Endi juda ham ko'p aktyorlar bilan rol ijro etganman. Shuni ham o'ylab ko'ring. Adis keldi. Alisher Otaboyev 25 dan ortiq filmda rol ijro etganman. Sabr. Lekin Asqar ko'proq kelyapti. Bo'yni, ha, to'g'ri aytasiz. Bo'ldi, unaqada biz hammamiz bitta yoqadan bosh qazib, joyida tura olmayapti keyin. Asqar Hikmatov deymiz, to'g'rimi? Javob qabul qilindi va niqobni yechadigan payt keldi, do'stlar. Nima? Etdi-ku, Edvard bitta filmda rol ijro etgan. Yo'q, odam o'zini ham miyasi bo'lish kerak. O'ylash kerak, odam o'zini ham. Gapirish kerak yo'qmi? Yo'q, bilasizmi, men birga o'ynaganmiz deganlarida yurishlari, turishlarini ko'rib, o'zi Milena topdi. Shu aktyor o'sha Shahzoda xonni, o'sha men bir filmda ko'p o'ynaganman degan gapni turtib bo'ldi. Kim bilar? Kemadi. Shamchiroqda o'ynaganlari esimda. Siz yordam anaqa ekan, men ko'rardim-ku.
Yok, hakikat ekanmış. Hakikat ekan. İşondiymiş şunga. İstadi. Bize siz bilan, bize siz bilan. Nima qildi? Bize siz bilan. Faqat to'g'ri tushundingmi? Qanchalik qiyinligini. Shohzoda ki bize bilan o'tir bola. Alisher aka ruxsat berdilar. Shunaqa qilamaring desam. Asqar uzr endi. O'rta xalq taniydi. Rahmat, rahmat. Zo'r ketishyapti. Alisher Otaboyev degan variant topdi. Kinochini topolmadi, lekin Milena mana boshqa ko'z bilan, boshqa rakurs bilan qarab Milena ko'rgan ekan o'sha filmni. Mening do'stim Jin filmida birga rol ijro etganimiz. Ha, rahmat. Mana menga kelmadi, to'g'rasi. Bo'lmasam filmdagi jin o'tiribdi mana shu yerda. Jin, jin olg'ur. Bu yerdachi hozir mana seni qomating boshqacha ko'rindi. Endi uzr endi do'stim. Yo'q, yo'q, hammaga rahmat. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. İşilerga omad. Yashay. Zo'r chiroyli shovlar bo'lsin. Asqar Hikmatov kim ekan sizlar loyihasi ishtirokchisi? Rahmat. Mua, mua. Gul, gul, ey, Asqar senga gul. Ana gul. Mana marhamat gullar bilan. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Xafa emasman, xafa emasman. Rahmat. Mana to'g'ri tushundingiz-a? Ha, tushundim, tushundim. Rostdan Milena bo'lmaganda biz topa olmasdik. Rahmat. Xayolimizga kelmadi. Men keyingi sahna ko'rinishini katta umidlar bilan e'lon qilmoqchiman. Men umid qilamanki, keyingi sahna ko'rinishida ishtirok etadigan mashhur san'atkorni Shahzoda xonim Muhammedova tap etib sotib qo'ymaydilar degan umiddaman. O'zi sizlar ham ko'rmasligingiz kerak deb o'ylayman. Menimcha nima ko'rsatish kerak emas bunga? Ko'rsatish. Voy, u aslida Asqar o'zi menga aytmadi, o'zim bilib oldim. Aytmayapti ko'rsangiz ichkarida. Kimsiz desam. Voy, aytmanglar, umuman aytmanglar shahzodaga. Keyingi sahna ko'rinishi, keyingi sahnaga tashrif buyuradigan mashhur inson va bu sahna ko'rinishining pul miqdori 1.5 million so'm deya baholamoqda. Diqqatimizni sahnaga qaratamiz, qadrli teletomoshabinlar. Bilasiz, aksentdan beton aksent. Aktrisaga ham o'xshamayapti, shuni oqib turadi aktrisa. Богат коврами, хлопком, хлебом, цветущий край, зеленый град. Друзья, кто в Шахрисабзе не был, мы просим в гости Мархамат. Шахрисабз, Шахрисабз, наполнен радостью и светом. Вон она и мас. Ом актриса, хайса актриса. Тебе пою я песню эту. На-на-най, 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 на. На-на-най, на-на-най, на. На-на-най, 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 на. На-на-най. Когда война опустошала и разрушала города, его земля теплом дышала, звала, звала друзей сюда. Чье сердце было одиноко, к тому надежда здесь пришла. Сияй, Ташкент, звезда Востока. А ты запомнил, смотрите, а? Сияй, Ташкент, сияй, Ташкент, звезда Востока, столица дружбы и тепла. Эх, куда? Сияй, Ташкент, звезда Востока. Столица дружбы и тепла. Супер! Браво! Qo'shiqni juda ham qiynabsiz. Mana shu bitta narsa aytaman, ashula aytish darajalari Ahad Qayumga o'xshab ketdi-da. Yo'q, yo'q, Ahad Qayum emas, bitta ashula aytishdi, baribir Ahad Qayum stili bo'lib ketdi-mi? Aldamchi narsa ham bo'lishi mumkin, professional narsa. Ataylab qilingan bo'lishi mumkin-da. Xo'sh, bilmadi. Balki spetsialni fals qilyaptimi? Bilmadim. Xo'p. Xo'p. Endi bu ayol kishiga beriladigan savol emas. Yoshlari 30 dan tepadami yoki pastami? 30 dan tepa, tepa, tepa. Tepa. 30 dan tepa. Millatlari o'zbekmi yoki rus? Rus emas. Rus emas, aniq. O'zbek. Rusmas aniq deysizmi? Lekin qorachadan kelgan ekan. Rus bo'lsa-chi? Rusmas aniq, chunki bunchalik qiynash kerak emas-da rus tilini.
Bu kımmat ayı, zümrat ayı içi de kim var ki? Nigora. Şu yerde oturgan aktörlerini kay biri bilen işlegensiz? Hoş. Ben uzun yoktırmıyım ben şu sorunlu. Meylem etse, ben hatırlım oynayken mi yok? Hoş. Cevap veriyemiz? Yok. Oynamagan ben. Demek kinoda oynama geldi. Hazırca yok. Koşukçı mısınız? Koşukçı mısınız? Koşukam etken ben. Etken ben, koşukam diyem. Ya doğrusunu ettin de. Benim bilme yapman. Bir gel iki topamız. Hoş, demek. Koşukçı mas, aktrisi, boşluğçı, sportçı. Sportçı yan buluşu mümkün mü? Hemen her şey buluşu mümkün bizi. Aptopuz şapürleri geçe çıkışı mümkün. Eğer tanısaydı almadı. Tanı kılayı buluşu mümkün mü? Doğru mu? Kretinç aptopuzu konduktörü Sveta Narvayeva. Sveta Narvayeva. Yok, yok. Narvayeva kep kaldı. Sveta Krimçininova. Rus milleti geldi. Ama Rus mas deyip durduysa. Rus mas yüz boyuz. Rus mas. Ne mi buldu? Ve nihayet Negin Anarbayeva çıktı mı? Rus mas deyip durdu, Sanjar Shodiyev. Siz Rus deyip durdunuz. Milena, siz ne deyip öyleyiz? Milletler Rus ya ki Uzbek ya ki başka umumun millet. Bilmadım, lakin aksentler ya karagende Uzbek ya Rus ki okşamadı. Sitar Allah'ım, canla ve buluşunuz ona. Hoşçakalın bari eşitliyik bu mesela yani sizlerge yardan tarifasın. Yok eşitmezseken boladı. Eşitliyik, kayta kayta eşitliyik, özellik yaz bir oranız. Bize bilen kinoda oyuna geldiler değil mi ya? Hatta? Kinoda. Yok. King Rock kıdırın, King Rock kıdırın. Yok hop King Rock sanat mı? King Rock kıdırın degenim, özü ne mi degen? Şimdi kengayıp kıdırın de yaptılar. Başka sokalardan kıdırın de mahkum. Sport buluşu mümkün, sırk buluşu mümkün, rassom buluşu mümkün. Özlerden sonra size buladı mı? Neme sual vermezsiniz? Aktrisa mıla? Aktris, cevap veranızı aktris, aktrisa mısınız? Hazır. Ha? Emliğim etsem. Tapıp koyasın hadi. Yo, tapıp koymayayım. Set doğru. Aktrisa mısınız? Otuz numa. Taptari aktrisa mısınız? Qarin, demek to'xtang. Mana agar o'sha setori bo'lsa, meni xotinim emas, meni qizim o'ynaganmi? Ha. Etamayman. Demek setori Alimjonova. Aktyor aktrisa emas, san'atkor emas. Ha, Alisher aka? Setorani butun dunyo taniydimi, Muhammad Iso aka? Muhammad Iso aka? Muhammad Iso aka? Ha. Sitora Alimjonova demoqchisiz? Ha. Endi Sitora Alimjonova butun dunyo taniydimi? Butun dunyo? E, ana boru. Kamonchi, kim edi? Chusitsi, Chustiki nima? Chusavitina demoqchi. Chusavitina. Qaysi? Kim? Oksana Chusavitina. To'g'ri aytdim otini? To'g'ri aytdim. To'g'ri aytdingiz, Oksana Chusavitina-da. To'g'ri aytdingiz. Bu yamca karınca kişkin. Lekin hakikaten sportsmenge okşatmadı. Bu işe buluşum sportsmenge sanatkar okşatmayanmız. Min var huzur sorayımız. Tamam içinde ustaz sanatkar çık keseler içinde. Aslında kopra bize sportsmenge okşatmamız. Aşıla neyem zor ettiler. Raks yiyem zor raks küçüktüler. Uşan için uşandan kep çıkıp sanatkar maz. Timbali sahneti çıkma geldiler. Stani ismi şuna kadar mı? İştken mi? Kim o? Kim o Oksana Chusavitina? Kim o? Şunu etmesem mali mi? Eğer bütün dünya bulsa Oksana Chusavitina. O şey adam. Bütün dünya bulmasa ki. Fakat yine şu adam. Namzat olalım. Fakat yine o şey. Oksana Chusavitina. Buldu. Demek cevap kabul kılındı dostlar. Bizim hürmetli mekmanlarımız bana şu nikab olsa da Oksana Chusavitina diye cevap verişti. Nikab diye çatken fayt geldi dostlar. Красавица наша, красавица, гордость наша. Если... Оксана, откуда такой акцент? Как вы его сделали?
сама в шоке, честно. Если бы это было чисто на русском спето, конечно, бы сомнений не было. А так как вам еще акцентик добавили, мы сомневались. Видите, вы знаете, как я волновалась, и так волнительно вообще. По танец, да, заметно было. По танец, да, было заметно. Но вы знаете, мы, оказывается, всегда узнаем и своих чемпионов. Своих и всегда героев. Будем гордиться с вами. И дай спасибо Бог большое, спасибо. Спасибо огромное, спасибо. Kim ekan teleloqasi butun jahon tanigan Oksana Chusovitina bir necha karra jahon chempioni, bir necha marotaba olimpiada chempioni O'zbekistonimizning faxri. Sportni ham ko'rib turish kerak, Shahzoda. Yo, sportni ko'rmaganim bilan eshitganman. Siz xursand bo'ling. Men bitta Aljeriya gapidan keyin dunyo tanidigandan keyin bo'ldi. To'g'ri. Boshqa hech kim emas. Rejissyorlarimizga shikoyat qilamiz. Mana Alisher Uzoqovni o'zlari sotib qo'ydilar bu safar. Bo'ldi, gaplashmayman. Bo'ldi, jimlik. Bu zo'r gap yo'q. Hammasi joyida. Boring. Kel turussa yuz balo o'shal bedavo menga. Demak azizlar, navbatdagi nomerni sizlarga taqdim etamiz. Marhamat azizlar, ketdik. Nima marhamat, narxini ayting. 3 million. Katta 3 million. 1 million 100 ming so'm deya baholandi keyingi sahna ko'rinishining pul miqdori. Demak, ey to'xtanglar, hozir sizlarda 1 million 200 va 1.5 bor, 2 million 700 bor. Yaxshi ketyapti. Shuncha ehtiyot bo'lamiz bu yog'iga. 1 million 100 va keyingi mashhur inson kim ekan? Diqqatimizni sahnaga qaratamiz do'stlar. Sevganimni shumtoqda begonaga uzatdi. Son shu taqdirning o'zi yor yor aytib kuzatdi. Yonib yonib kul bo'ldi. Yuraklarda sevgimiz baxtin topgan kim bo'ldi? Baxtsiz bo'ldik ikkimiz. Qaydan keldi sevgim ikkimizga tengidan bu jafo. Sevgilim, alvidolar sevgilim, alvido. Yolg'iz yurma inimde, majnunlar ham deydilar, marhabo. Ishq dardiga mubtalo, etting endi bu dardim. Buning samasi? Bedavo, bedavo. Dunyoda muhabbat kimlar uchun o'yindi? Qo'llarimda surating bugun to'yingda. Yig'lamasman ko'z yoshim daryolarga to'lsa ham ayrilikning og'rig'i yomon bo'lsa ham. Qaydan keldi sen? Eroda Nosirova emasmi? Jafo. Xayr deyman sevgilim. Kim? Aktrisa.
o'yinchoqlar. Salom, yaxshimisiz? Bu yerdaman. Voy. Aktrisa to'g'rimi? To'g'ri. Kallangizni pastga tushirib qo'ysangiz bilamiz aktrisaligingizni. Marhamat, mana. Aktrisamisiz? Mikrofon yaqinroq olib, to'g'risini to'ring. Ovozimdan aktrisaga o'xshadimmi yoki? Misol uchun men aktrisaga o'xshatdim, faqat ismini eslay olmayapman. Qayerda o'ynaganini? Yo'q, Munisamasmi? Yo'q, Munisa. Gapirishi? Munisa Rizayeva deb o'yladingiz. Gapirishi. Однозначно улемас. Yosh san'atkor aktrisa, to'g'rimi? Yaqinlarda javob bermadilar-da, javob berish. Yoki ancha bo'lgan shart bo'yicha aktrisa. Yosh ko'raman men misoki. Ha, aylanib ketay. Aktrisa. Gaplashingiz yaxshi. Yaqinda yangi kino o'yin. Yangi Oy Popuk Ishonqulov emasan? Milena. Ha? Вот, дугонезик Милена. Милена bilan dugosh ekan bular. Biz bir-birimizni yaxshi taniymizmi? Voy, nigoshki, siz bilan ham tanamiz. Voy, xudo. Qachon kelajakda bor-ku? Siz xotiningiz, lekin aniq o'ynayman. Sanjar Shodiyev bilan o'rtoq emasmisiz? Yo'q, yo'q. Ha, unda bu bo'lsa men tanimadim buni. Taniqib ham kelmadi. Taniqib ham kelmadi u. Sanjar aka maskam yechgandan keyin aniq bu gapingiz gap ishlamas. Yo'q. Da. Anaqa emasmi? Rasulova. Luiza emasmi? Luizaga o'xshayapmanmi? Endi shu tanish odam, shuni sezilib turibdi juda ham. Lekin eslolmayapmiz edi. Xayolga kelmayotgan odam bo'lib chiqib keladi qargalgidagi. Alisher. Alisher deb faqat men aytaman. Ko'rar ekanlar kim ekanini qolgan sonlarini ham. Boshqa sonlarni. Chunki shu joyini eslab qoptilar. Demak, biz bilan o'tirgansiz bu yerda juri bo'lib, demak, ya, polchaitsa. Firuz? Sabitova? Sabitova? Voy! Firuzami kerak. Ya yo'q, ay Firuzam biznesimda qaman. Yaxshi, yaxshi. Shunaqa chiroyli. Firuzani qo'yib olaman. Hozir kabluk kiyganda ham Alisherdan past bo'lib turibdi. Firuzani balonlardan. Qo'pal unda. Demak, ancha muncha fikrlar sizlarda bo'ldi, imkon ham bo'ldi, ancha gaplashdingiz. Yordam yo'q, yordam yo'q. Ancha suhbat. Yo'q, suhbat, ochiq suhbat uyushtirib berdik sizlarga. Bemalol savol-javob ochiq suhbat bo'ldi. Bugun aktyorlarning kuni ekan, lekin nimagadir aynan aktyorlarni tanish qiyinroq bo'lyapti. Qo'shiqchilar chunki aktyorda, chunki aktyorda ular. Va aktyor aldashni yaxshi biladi. Demak, hurmatli hay'at a'zolari, hozircha bugun sizlar ikkitagina ishtirokchini topdingiz. Endi bu yomon natija emas, chunki hali yana ishtirokchilar bor. Qolaversa, mana bu niqob ostida turgan inson kim ekanligini ham topish imkoniyati bor hali sizda. Kim ekan? Mana shu inoplanetyanin degan so'zni Muhammad Isoqi siz bilan ko'p ishlatdik. O'zga sayyoralik degan so'zi zamonaviy sochilarni navbatdagi qismida. Nimaga o'zga sayyoradan tashrif buyurgan ekan mana shu niqob ostidagi inson? O'pita juda ham katta. Feruza Sabitova deylik. Endi bu yerda hozir mana bizning qizlarimiz Feruza Sabitova o'zi menga ham kelyapti. Lekin Feruzaning nazarimda bo'yi balandroqmidi, ham oyog'ida poshnalik degan. Lekin Feruza bunaqa shahzoda bilan barobar bo'lib turibdi. Feruza qo'llari bunaqa qilmasdi. Feruza emas. Oyog'imda past, lekin balandroq. Lekin to'sh bo'yi balandda. Sobit olmas. Isoqiya. Siz xotiningiz o'ynaganman dedi-ku. Milana. Sancho. Sancho? Sancho degan belgi berildi. To'g'ri, Sancho dedi. O'zga sayyora. O'zga sayyoralikni niqobini kiygan. Feruz, mana men bilan bitta o'yinlarni o'ynaganman dedilar. Undan oldin men mana hozirgi zamon kelajakda Barchin Gafurova deb o'yladim.
Keling Alisherga gapni qisqa qilamiz va oxirgi javobni olamiz. Ayt Shahzoda. Gap qisqa qilamiz dedingizmi? Yaxshi taniysiz bu insonni. Demak, javobingiz Muhammad Isokam bilan bitta filmda suratga tushganmisiz? Men eslamayapman. A? Nima edi bu? Bu bosh aylanib ketyapti. O'zbek sayyorada bu nima degani shu? Ha degani ekan. Yo, shunaqa mazza qilyaptilar sahnada. Gapirmang, gapirmang. Shunaqa erkin turibdilar, birinchi marta ko'rishim. Gapiring, Nigoraxon bilan suratga tushganmisiz? Nigora, lekin siz meni hayotda birinchi ko'rishingiz. Nigora pa dedilarmi? Nigora pa duvarda. Nigora pa duvarda. Nigora pa duvarda. Ey, Nigora pa duvarda. Nigoshkina da Nigoshki. Bitta aylaning. Qabul qilamiz. Bitta aylaning. Yo, aylanmaymiz, aylanmaymiz. Nimaga? Uyat bo'ladi, uyat bo'ladi. Alisher? Yo, hali. Kelinamiz hozir. Demak, Feruza Sobitova. Demak, hurmatli mehmonlarimiz, javobingizni qabul qilish payti, fursati keldi. Mana shu o'zga sayyoralik niqobi ostidagi inson, mashhur aktrisa kim ekan? Kim ekan Nigora opa? Feruza Sobitova. Lekin biz topa olmayapmiz. Variant sifatida. Ha, variant sifatida oxirgi bizani. Men ko'proq Barchin deb o'ylayapman, lekin Feruza Sobitovaga ham o'xshashli. Feruza xonim Sobitova deya javob berishdi. Javob qabul qilindi va niqob deyishadigan payt keldi, do'stlar. Assalom, siz Turkiyada yuribsiz deb o'ylamanku, Nargiz. Men Turkiyadan uchib keldim. Shu ko'rsatuv uchun maxsus. Shu ko'rsatuv uchun. To'g'risi bunaqa variant ham bo'lmadi bizda. Bizga variant ham kelmadi. Umuman hayotga kelmadi. Chunki biz ham 100% bu emas deb o'ylayotgandik, o'ylash ham hojati yo'q edi. Sizni sahnada erkin ko'rganimdan juda ham xursandman. Rahmat. Manaman degan aktrisalar ham o'zini bunaqa erkin tuta olmasdi, hattoki maskani tagida ham. Rahmat. Da, ming afsus, 1 million. Kim ekan serial orqasida kutilmagan qaror va bu kutilmagan qaror iste'dodli aktrisa Nargiza xonim Salmonova. Bravo! Chalg'itdi bizani baxti, chalg'itdi. Mumkin emas bunaqa chalg'itdi. Demak azizlar, barchaga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz va navbatdagi nomerni e'lon qilamiz. Men boshim kichkina deb o'ylardim. Do'ppi bo'lib qoldi-ku sizga. Demak, hurmatli teletomoshabin do'stlar, navbatdagi sahna ko'rinishi 1 million 200 ming so'm deya baholanmoqda. Kim ekan teleloqasida navbatdagi mashhur inson kim ekanligini birgalikda topasiz. Qo'limda qolib ketdi senga olgan atir gul. Gulday atolmayman so'li bo'ldi u butkul. Xonandamas. Gulmayli so'lib ketar. Bir kun to'kilib ketar, lekin bechora yurak. Unga sen edin kerak. Sen ketganingdan keyin ketdi ko'zimdan uyqu. Ne bo'lganida ham seni sevar edim ko'p. Mayli bedorlik o'tar, sevish ham nasib etar, lekin bechora yurak unga sen edin kerak. Qani bor ekan? Kerak, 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 yurak sensiz chidolmasa kerak. Yurak, yurak o'rnida tinch turolmasa kerak. Ko'nglim sezar bunga udosh berolmasa kerak. Unga sen edin kerak. Ramiz Usmonov.
Ramiz Usmanov. Kerak yurak sensiz chidolmasa kerak. Yurak yurak o'rnidan chidolmasa kerak. Ko'nglim sezar bunga udosh berolmasa kerak. Unga sen eding kerak. Hayya! Yolg'izlikda kelmaydi ko'zlarimga halovat. Yo'qing edi axir yuragimga harorat. Balki vaqt ham bo'lar. Gazvash ko'ribmi? Hammasi o'tib ketar, lekin bechora yurak. Unga sen edin kerak. Neden yüreğimge aytunu nima kılsın? Sensiz uqandayın, sevip kandayın külsın. Jarohati kubitar, endi u kimni kutar? Şöyle bir çora yürek, endi u kimge kerak? Kerak, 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 yürek. Sensiz çıdalmasa kerak. Yürek, yürek, ornida dinç turalmasa kerak. Könlüm sezar bunga udosh berolmasa kerak. Yomon o'xshamadi Ramiz Usmonovga. Ramiz Usmonov. Kerak, kerak, yürek. Sensiz çıdalmasa kerak. Yürek, yürek, ornida dinç turalmasa kerak. Könlüm sezar bunga udosh berolmasa kerak. Unga sen edin kerak. Hayyara. Yo'q, hayyara ham deyish yaxshi ko'radi. O'sha, po'moyma. Bugun bekorga siz taklif qilishmagan Milena. Bu ham bersa bekorga taklif bo'lmagan. Oyoqlarida nima? Bunaqa kiyarmadilar. Ha, rahmat. Kerak, kerak, kerak shu sahnaga. Shahzoda kerakmikin, kerak emasmikin? Nima deb o'ylaysizlar? Kerak emas. Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Xo'sh, qadrli bizning hayot a'zolarimiz juda bir faol bo'lib ketishdi hozir bizning hayot a'zolarimiz. Birdaniga har xil qandaydir variantlar Hocama iki şükür geldiler. Ramiz Usmonov geldi. Operacı. Hoş. İki de variant. Harkıl variant. Harkıl variantlar. İki variantlar kub oldu. Bitesi minus, bitesi plus. Variantlı kub oldu sıladı. Bana yendi sosyal variantlardan birini. Ayet bu çingiz gerek. Yaşlar 30'dan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hazır. Shohruh o'zini ham ovoz keldi, deqatdan dolchi. Assalomu alaykum. Gapiring. Gapiraman. Yaxshimisiz? Rahmat. Biz siz bilan xizmat safarlariga, gastrollarga chiqqanmiz biz. Yo'q. Yo'q. Chiqmaganmiz biz. Yo'q. Yaqin tanishmimiz? Voy, hammangizla yaqin tanishsizlar. Yo'q, yaqin. Yo'q, hammangizla yaqin tanishsizlar, hammangizla. Yo'q, to'xtang. Men sizdan so'ramayapman. Pirodan so'rasam, yo'q, bo'lmaydi unaqa. Piro, yeta qoling. Ramizni juda yaqinsizlar. Biz sahnada chiqqanmiz, birga sahnada ikkalamiz. Hammani taniyman. Birga ijod qilganmiz sahnada. Xalqlar do'stligi. Ramizni ham. Yo, to'xtab turing yana. Aniqlik kirgizaylik. Demak, sizning javobingiz yo'nalishini so'rasak bo'ladimi? Yo'q, endi u yo'nalishdan shuni bilib olasiz. Yo, aktyormi? Xo'p. Pevetsmi? Aytishim mumkin, aktyor. Aktyor. Va xonanda. Va xonanda. Teatrda ishlaydilar. Navoiy teatrida. Yo'q. Yo, nufuzli teatrda ishlaydilar. Oho. Qayerdadir eshitganman shu gapni. Qaray.
Çünkü Milena çıkanda siz şunu dediğinizsiz, nüfuzli teatrını aktrisası dediğinizsiz. Hop, ötken ben. Hazır Milena buluşuyor no. Mümkün de bu hazır. Yok, şimdi Milena devam edemeyiz. Ben hem sizin geplerinizin tekrardan etişim hakkım var ki o etişke. Var, hoş. Şimdi ben bunların cevaplarını eşitmekçim. Özlerden, sizden emez. Labey? Yok. Teatrda işlemiyorsunuz. Sizi lakin yakınlarınız teatrda işliydi. Teatrda işlemesek yanlar. Yakınlarınız teatrda işliydiyse doğru dediler. Yalan gəpirişlər həm mümkün lakin etib qoy. Yalan gəpirməsin lədi. Şimdi nəmə deyirsin? Xoqlamayarkən bu sələ şimdi topişlərini yalan gəpirişlər həm mümkün. Teatrda hem işləyiniz, başqa cədə ya. Teatrda hem başqa istəyəmişlər əkərlər. Ramızıdın, ha? Qayırda, Milli Gvardiyada mı? Vay, o. Telefon rakamları. 90'lı. Benimki bugün Milena'na bejiz taklif kılmagansız. Çünkü Milena'nı bejiz taklif etmagansız. Milena'nı bejiz taklif etmagansız. Anık. Aynen bana şu nomer için taklif kılgan bulsan. Belki bana şu nomer için taklif kılgan buluşmuz. Belki onlar duette çıralı koşu kuyla beş. Kirak, kirak degenlerden Ramzaki göğsettim. Onlar hayır arayam degen bari dışına hazırlar. Buranlar sana minde mutal namatsam eken anu hangama kılamansalar iminle avazların timbrlarını şuna kılardılar. Kirak kılardılar. Judayam judayam o'xshatdim Ramiz. O'zbekiston xalq artisti Ramiz Usmonovga judayam o'xshatdim. Siz demak o'qishga kelganingizda qo'shiqchi bo'lib ketaman deb kelganmisiz yoki sozanda bo'lib kelganmisiz? Kelasiya. Yo yo yo, endi kelasiya emas. Mana shu savolimga javob bering. Xo'sh, Ramiznaki nima? Keling, bularga ozgina yordam beraylikda. Juda qiynalishdi. To'g'risi, juda qiynalishdi. Gap bo'lishi mumkin emas sizga. Keling shu qo'lingizdagi mana shuni qopni ozgina bundoq qilaylikda. Bularga biroz yordam beraylik. Mana bunda. Hech nima ko'rinmayapti-ku. Bo'ldi. Xavotirami, baribir hech narsa ko'rinmayapti. Menga aytib tursangiz ham bo'ladi. Ot turursalar ham bo'ladi. Yordam, bu yordam sizlarga, yordam. Bo'ldi. Yering. Bo'yadan beri ishlayapman, yozlayapman, toba. O'zim ishlayapman, o'zim kerak. Nahotki hozir shu niqobni tushirganlarda ham sizlarga hech qanaqa yordam bo'lmadi. Pastga zop qo'yuring, ko'rinmayapsiz baribir. Ramziddin. Usmonov. Bo'ldi. Boshqa odam yo'q. Demak, javobingiz Ramiz Usmonov. Ramiz Usmonov deya javob berdingiz. Javob qabul qilindi. Va niqobni yechadigan payt keldi, do'stlar. Ekranlaringizdan uzoqlashmang. Bir necha soniyalar ichida niqobni yechamiz endi. Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Azizlar, bu Matisse Atelier tomonidan tayyorlangan eksklyuziv kostyum edi. Yapıyor. Ooo Ramza kendi ben kanaka bilmesliğim mümkün edin. Kanaka kalıp bilmesliğim mümkün edin. Haa Milena, Milena. Assalamu alaikum, havalan bor. Hareket kıldık. Ne desem agen? Opkoç geyem, başkası geyem, avaz da uzgartıramız dedik. Lekin afsus ki bulmaz agen de bari uzgartırıp. Lekin uzgargen, uzgargen. Diapozon, diapozon kolar agen de bari bir oşe balant anavada. Oşenden o'shandan sekin topib olishdi shekilli deb o'ylayman. Milenada darhol sizning variantingiz bo'ldi. Lekin bir necha son ilgari Muhammad Iso kan siz nomingizni aytib o'tgandilar. Ramiz, Ramiz, Ramiz dedilar. Lekin bu Jenis chiqqanda bo'ldi. Lekin bugun shu Milena xonim sizni chiqqaningizni darhol topib qo'ydilar. Hech qanaqa yordam bermadik Alisher aka bilan. Misol uchun
qutqara olmadingiz. Ashular, ashular zo'r ekan. Endi harakat qilamiz, buzmasdan aytamiz keyingi safar. Hayyaringizni aniq bilar ekanlar-da, bilinglar. Ramiz aka hayyara deydilar deb qoldi. Voy, siz bilan necha hayyara deydigan faqat o'shaligi bir baxshiyona ashular aytilganda aytishimiz mumkin. Siz bilan juda ham ko'p bolaligimdan, siz bilan ko'p gastrollarda bo'lganman. Lekin siz bilan ashular aytganimizda o'shaligi guarda acuestate roque que giran que per noi degan hayyara demaganman-ku. Yo'q, ba'zida aytasiz. Hazil mutoyiba kelganda aytasiz. Lekin sizni birinchi notalardan tanidi Milena. Ya birinchi notadan tanish mumkin emas. Birinchi notani rosa harakat qildim. Yo'q, darhol ya kerak, kerakdi. Kerak prepetdi, naqoratdi. Kerak, kerak ketib qoldi. Yo, lekin harakat qildim. O'sha kerak, kerak, kerak deb Azerbayjon qilmoqchi edim, baribir bo'lmadi. Yo, qandaydir shohruxiyam ovozi chiqdi-da. Yo, o'xshatdi. Endi undagi bilasiz-ku, baribir harakat qilish kerak, boshlarini o'xshatdi degan o'qildik. Juri a'zolari yutib olishdi. Bir kishi olib ketgandan ko'ra 4 kishi olib ketgan ma'qul-ku. Yo, o'zi sahna ortida aytdilar. Ey, ey, narxi ko'taringlar, narxi ko'tar. Bo'ldi, hozir ko'taramiz dedim. Lekin qo'shaman dedim, lekin. Ha, qo'shib beraman o'zim. Ko'tarmoqchi edim. Lekin Milenada variant eshitganimdan keyin qo'y ko'tarishim kerak emas menimcha deb o'yladim. Ya, lekin operniklar katta pul olishadi. Biz 50 marta, 500 marta kelgan pulimiz ham bitta olib ketishadi bular. Kim ekan sen orqasida, qadrli muxlislar, O'zbekiston xalq artisti Ramiz Usmonov. Demak, so'nggi ishtirokchi, Sevimli telekanalda siz kim ekan sel loyihasini tomosha qilyapsiz, oila davrasida va albatta sizlarda ham o'zingizga kelgan har xil variantlar bor va bu variantlarni bizning ijtimoiy tarmoqlarimizga yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta, ekran qarshisida hozir menimcha o'tiribdi kimdir o'sha oila davrasida. Bu haligi bu degan variantlar ko'p. Barchangizni biz pavilyonimizga taklif qilamiz. Bu yoqqa kelib, o'sha variantlarni bu yerda mana shu tomoshabinlarimizga o'xshab ichingizda ushlab o'tirishingiz mumkin. Demak, so'nggi ishtirokchi, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli hakamlarimiz tayyor bo'lishsa, bu sahna ko'rinishining pul miqdori 1 million 600 ming so'm deya baholanmoqda. Sahnada esa hasharotlardan qanchalar qo'rqasizlar? Ayniqsa birinchi qatorda o'tirganlar. Ehtiyot bo'lasizlar hozir, chunki juda ko'p hasharot chiqadi hozir. Sahnada chigirtkalar. Ko'nglimga yoqasan, ha, ko'zimga oyday ko'rinasan. Lekin negadir holatim shu ko'zga ko'rinmas. Hali berim nari ko'nglingga yo'l topilmas. Gapir, gapirma, boshingni qotirma. Iltimos qilganda umuman nima yo'q foyda. Deganing degan, aytganing aytgan. Bizning gap esa negadir oxirgi rejada. Hadi ozor berma, jonone, jonone. Nochor qilma, yorone, yorone. Sabrimni sinama, jononim, jononim. Tuyg'ularimni so'ndirma. Nimagadir Otabek Mutalxo'jayevda o'shanga o'xshatdi. Qara, qo'lda guldasta, ko'zlarim mushtoqi, yuragim xasta. Bir soat bo'ldi, toqatim o'ldi. Sen esa yo'q, bir bo'larim bo'ldi. Kayfiyat yaxshi, o yomoni emas. Bo'ldi yetar endi, keragi emas. Ko'zimga ko'rinma, aldamchi yovuz. Deya olmayman, mana sal maxsus. Yo'lni, hadi ozor berma, jononi, jononi. Sabrimni sinama, jononim, jononim. Tuyg'ularim jononim
mergam, erkalam mayli. Yuragim pora, qilsang ham mayli. Yuzimga qaraganingda rostini gapir. Kechikkaningda ko'p kutsam ham mayli. Ko'rganingda ko'rib asabim bossinlar. Senga bo'lgan mehrim yanada oshar. Barilsa barman qanchalar. Yonimda doim o'zingni ko'rib kelar. Deniz bundan battar kıldı. Yoruldum, yoruldum. Hadi azar verme, canan ey. Hani ummandı ki balamaz mı? Yoruldum, sabrım ne sevmeme. Cananım, canan ey. Duygularımı sundurma. Demadim qayolga chiqib. Bravo! Madiso atelye tomonida mana shunday ajoyib jigirtkalarni kostyumi tikib bizga taqdim etildi. Albatta tashakkurimizni bildirib qolamiz. Gap yo'q, qoyil, qoyil. Gap bo'lishi mumkin emas. Ochig'i men bu san'atkorni hozirgi chiqishlaridan keyin o'zim ham niqob taqib qatnashgim kelib ketdi. Juda oldinroq chiqing, keling. Zo'r kostyum, zo'r niqob. Xo'p, aktyor odam bu aniq. Gapiringlar, chiqinglar. Nima deysiz? Nima? Odamni chalg'itib qo'ydingiz, men xayolim ketib qoldi hozir. Yo, men bu nima ekan deyapman. Barmoqlar qo'llari, chigirtkaning qo'llari. Chigirtka. Xo'sh, kim bu inson? Hozir bilmaganlar uchun men aytib qo'yaman. Men oldin juda ancha yil oldin eshitganman bu narsani, lekin kulgan edim. Lekin hozir men oxirgi payt mana televideniyada, men internetda ko'p ko'rib qolganman, chigirtka biznesini rivojlanib ketayotganini, chigirtkada oqsil bo'lgan laqa bor ekan, o'shaning uchun chigirtka biznesi ham rivojlanib ketgan. O'shandan kelib chiqib, bu odam chigirtka boqadimi yoki yo'qmi, shuni so'ramoqchiman. Javob berasiz. Ham xonanda, ham aktyor. Gapiring. Men bu chiqmaydim. Ilhom Pellegrim keldi, emas. Aktyormi, xonandami? Aktyor. Aktyor. Aktyor, ha? Xonanda. Xonanda. Xonanda ham Samandar aka. Yo, Samandar sal boshqacharoq de qomati. Saman bo'lishi mumkin. Ya, ajoyib, qattiq harakatlar chiqish juda zo'r, a'lo darajada. Xonanda ham aktyor bo'lib chiqyaptilarmi shunda? Ham aktyor. Otabek aka. Nima edim? Mutalxo'jayev. Otabek Mutalxo'jayevmi? Otabek Mutalxo'jayev? Yo'q, yo'q. Yo, Otabek emas. Yo'q, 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 Otabek emas, ma'lumcha. Otabek emas, Otabek emas. Voy, bu bilmayapti nima deyotgan. To'xtaymi, antennalarni to'g'rilab qo'yaylik. Yo, bu boshqa bir aktyor, ko'zga yaqinda. Biz siz bilan to'ylarda ko'rishamizmi? Yo'q. Ha. Ha yoki yo'q? Hami yo'qmi? Ba'zan, ba'zan. Ha, bo'ladi deyorasim ko'p. Ba'zan, ba'zan. Траве сидел кузнечик, совсем как огуречик. Представьте себе, представьте себе, зелененький он был. Ту! Рахмат. Lekin maska shunaqa narsa beradiki, erkinlik beradi. Beradi, beradi. Shu ichidagi odam. Xuddi boshqa odam deku. Boshqa odam. O'shaning uchun bunaqa qiliqlarni kutmagandik deyishdi. Mister Chigirtka. Hop. Aktyor va xonanda degan gaplari to'g'ri va o'rinli. O'rinli. Voy xudo, hayotda qilmagan ishlaringiz hammasini qilib olasiz-a shu yerda turib. Fursatni boy bermaslik uchun. Shunaqa bo'yapti lekin, to'g'ri. Bu xatti-harakatlarni bu insondan kutmaysiz. Men o'zim qoyil qoldim hozirgi sahnadagi xatti-harakatlari va bu insonni haqiqatan ham professional ijodkor ekanligidan dalolat. Topa olmaymiz Alisher. Miya ishlamayapti. Kim bo'lishi mumkin ekan? Ham xonanda, ham aktyor. Shahar berdingizmi? Topa olmaysizmi? Yo'q, yo'q, shoshmang. Suratga tushgan filmlari, suratga tushgan filmlari televizorga chiqqan. Yaxshigina hit bo'lgan. Kinoda o'ynagan modabi. Ha, hit qilgan.
Osha, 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 osha. Eldido. Osha, osha. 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 Ah, Dilnios. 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 Demayman. Dilnios. O'zingiz bosib oling. Tuppa-tuzi ko'p qatta odamsiz. Alloh sotdi. 1 million 600 ming so'm deb baholangan bu sahna ko'rinishi va bu chigirtka niqobi ostidagi mashhur inson. Xonanda, ham aktyor Samandar. Kim ekan? Samandar Hamroqulov. Samandar Hamroqulov. Samandar Hamroqulov. Samandar Hamroqulov. Samandar Hamroqulov mi? Samandar Sam. Sam. Yo'g'i? Yapıyor. Demak, javobingiz qat'iy. Shikoyat ko'rini yo'q. Yo'q. Samandar Hamroqulov deya javob berishdi va niqobni yechadigan payt keldi do'stlar. Niqobni yechamiz va ko'ramiz kim ekan shu chigirtka. Bo'ldi, turing. Keling. Juda siqildilar bu gaplardan keyin. Tayyormisiz? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Yodgorlarda javob! Bu yetar! Yodgor aka, siz shuna qilula qilasizmi? Sahrada 20 ming ko'rganlar ham esimda. Voy, yodgor aka. Yesomun. Otabek aka deb o'yladim. Biz xavotir oldik. Otabek Mutohxo'jayev deyishingiz bilan yaqin kelib qolishdi deb. Men faqat sangraganda cho'chib turdim. Lekin men hech qachon yodgor aka deb o'ylamasdim. Hech qachon. Yo, o'zi bugungi ko'rsatuv boshqacha bo'lyapti. Kutilmagan, hammasi kutilmagan bo'lyapti. Shaxsan men hiç kimi topamadım bugün. Lekin gap yok. Neç pul edi? 1 milyon 600. 600. Yodgor to'yli yo'q hozir. Mayli. Shunaqa gaplar, hurmatli teletomoshabin do'stlar, ajoyib ajoyib ko'rsatuv mualliflaridan qarorlar. Kim ekan tele loyihasida? Estradamizning yorqin yulduzi Yodgor Mirzajonov. Bravo! Hurmatli teletomoshabinlar, sevimli telekanalda kim ekan teleshousini tomosha qildingiz. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Sanmi Jenshen savdo belgisi. Sevimli telekanalni kuzatishda davom eting. Bir nima deng? Kelgusi loyihalarimizda sizlar bilan yana niqoblar ostida qaysi san'atkorlar ekanligini birgalikda topish nasib qilsin. Ko'rishguncha azizlar, sog' bo'ling. Ko'rishguncha.